Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar, shahar markazida ijaraga xonadon qidirganlarga pad biznes, ya'ni ofis uchun yoki bog'cha, chastni sadik qilish uchun ko'pchilik bizdan so'rayotdi. Mana bitta 4-2 sotixli bitta hovlimiz Mirzo Ulug'bek tumani Darxonda joylashgan. Orientir shunda Telmon parkga yonidagi mahalle de bo'ldi. Uglovoyda joylashgan, yo'lni yuzida. Hozir men sizlarga bitta kir urushidan boshlab video obzorini qilib beraman va mana shu Uglda kir urushimiz bor. Kir urushdan ham hozir yo'lni ko'rsatib o'taman. O'rtada bitta katta basseynimiz joylashgan. Keyin bu yerda yozgi oshxona joylashgan. Yozgi oshxona yozdi o'tiradigan joyi bilan, keyin bu yerda to'pli garaj, bemalol 2 ta mashina sig'adigan to'pli garaj, tashqari tarafdan sanuzilimiz va eshigimizdan tegini ham ko'rayotganlaringiz 2 ta mashina qo'yilsa bo'ladigan joy bor. Bu yerda avtomatik varotalar qo'yilgan. Endi hozir men sizlarga bitta planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman uyimizni. Birinchi qavatimiz uchun bitta xona bu yerda, bitta kabinet, o'zining mana kaminlari bor bu yerda. Uyimizga kirish asosiy vhodimiz, kirishimiz bilan ko'rayotganingizdek bitta katta hol joylashgan. Bitta katta hol. Bu holimizning ichidan kirish bo'lsa, bu ko'cha tarafdan kirish eshigimiz bo'ldi. Shunda mana ko'chada uglovoy joyda joylashgan. Telmon parkidan mana kevurish yo'lni yuzi. Bu yerda mana novostroykalar qurilyapti bu ko'chamizda. Bunaqasiga ham mana bemalol ko'rayotganingizdek, mana bu zelenoy zonalarni ham parking qo'yorsa bo'ladi. Olgan odam. Endi hozir men sizlarga xonalarni birma-bir tanishtirib o'taman. Kirishimiz bilan chap qo'limizda bitta katta zal joylashgan. Zalimizdan ham kaminlar bor va oynalari ham ko'cha tarafga qaragan. Ham ko'cha tarafga, ham hovlimizni ichiga qaragan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu oshxonamiz. Bitta katta oshxona. Agar podofis qilinadigan bo'lsa, bu yerda bemalol bitta xona qo'yib, ko'chadagi oshxonani qoldirsa bo'ladi. Hozir endi 2-chi qavatni men sizlarga planirovkasini ko'rsatib o'taman. İkinci qavatga chiqishimiz bilan ham yana bitta mana mashinada katta hol. Buni pri zelaniy misol uchun holla ham xonalarga bo'lib beriladi. Egasi, joyi egasi xohlaganingizdek xonalarga bo'lib beradi. Uni gaplashsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta spanli. Spanlarning o'zini ichida garderobning xonasi va yo'lda bo'lsa sanuzel joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ham bitta spanla, bu spanlamizni o'zini ichida sanuzel bilan bo'ldi. Uyimizning tagi to'liq podval. Hozir podvalni ham ko'rsatib o'taman. Podvalimizda ham xonalar qo'yilsa bo'ladi, agar podofis qilinsa.
Pandvalimizni tushimiz bilan bitta hol kichkinagina. Keyin tushimiz bilan chap qo'limizda bitta xona joylashgan. Keyin podvalimiz uchun sanuzel joylashgan. Bu yerda kotelnaya joylashgan. Bu yerda prochistnaya komnata va bu yerda basseynimizni oborudovaniyalar turibdi. İjaraga berilyapti, Darxonda joylashgan uchastka. Telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qo'yamiz, telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot to'g'risida. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.